Akalar, ketdi mana. Ko'rishinglar mumkin, mana shunday bur teshadigan, devor teshadigan apparatlarimiz kelgan, ko'rishinglar mumkin. Eng arzon narxlarda qilib beramiz. Narxlarga kelyapti turgan bo'lsak, undan tashqari mana насадка lar, qayerda manzilimiz, hammasini birma-bir tushuntirib o'tib ketaman, akalar, video davomida. Xo'p, akalarim, ko'rishinglar mumkin, Peter firmamizga tegishli mana shunday 4,5 kilovatli motori, обмотка li, 6 oy garantiyasi bilan qilib beramiz. Narxi atigi 2 850 ming so'm. Xo'p, kami bor. Undan tashqari, akalar, ko'rishinglar mumkin, Ebimaxga tegishli 4 kilovatli motori. Xo'p, eng arzon narxlarda qilib beramiz. Xo'p, narxiga kelyapti turgan bo'lsak, 2 950 ming so'm, kami bor. Xo'p, akalarim, Boda firmamizga tegishli mana shunday обмотка li оригинальный apparatimiz bor. Xo'p, narxiga kelyapti turgan bo'lsak, avvalo bu motor 3 kilovatli motor bo'ladi. 3,5 ming оборот bo'ladi. Xo'p, akalarim, eng arzon narxlarda qilib beraman. Narxi atigi, xo'p, 3 million 50 ming so'm, kami bor. Bundan tashqari, akalar, sizlar uchun mana shunday apparatlarni насадка lari kelgan. Xo'p, akalarim, bularimizni sifatlariga gap bo'lishi mumkin emas. Eng zo'r оригинальный алмазный bo'ladi. Xo'p, 40ligi Ubay firmamizniki, narxi atigi 150 ming so'm, buni ham kami bor. Bundan tashqari mana shunday apparatimizni Biotiga tegishli, narxi atiga 180 ming so'm. Bu 40ligi. Bu esa 50ligi. Bu esa 100ligi. Narxi atiga 350 ming so'm, buni ham kami bor. Bu Ubay firmamizga tegishli bo'ladi. Bundan tashqari 150ligi bor. Biotiniki, narxi atiga 370 ming so'm, buni ham kami bor. 150ligi Biotiniki. Undan tashqari Ubay firmamizga tegishli mana shunday ko'ryapsizlar. Xo'p, 150 bunisi bo'lsa, bunimiz 200 200ligi ekan, akalar. Ko'rishlar mumkin. Ubay firmamizga tegishli, narxi juda ham arzon, 400 ming so'm qilib beramiz. Xo'p. Balkim buni kam ham qilib beraman, akalar. Xo'p, akalar, bundan tashqari mana shunday apparatlarimiz kerak bo'ladigan bo'lsa, pastda nomerga murojaat qilaverasizlar. 12 viloyatga доставка xizmatimiz bor. Manzilimiz Qo'qon, Yangi bozor. To'liq ma'lumot olish uchun pastdagi nomerlarga murojaat qilaverasizlar, akalar. Videomiz yoqqan bo'lsa, layk, подписка tugmasini bosib qo'yish esdan chiqmasin.